Texas shtati senatori Luis Kolxorsning aytishicha, Eron, Shimoliy Koreya, Rossiya va Xitoy fuqarolariga Texasda tijorat biznesi va ayrim turdagi yerlarga egalik qilishni taqiqlovchi qonun xavfsizlik bilan bog'liq. Let me be clear that the citizens of the state of Texas Ochig'ini aytishim kerak, Texas shtati fuqarolari biz qanday tahdid ostida ekanimizni tushunadi. Ularning bu haqda hech qanday shubhasi yo'q. Demokratlar ham, respublikachilar ham, mustaqillar ham. Men hech qachon bunday yuqori so'rovni ko'rmaganman. Shunday qilib, sizning oldingizga xalq nomidan bu narsani olib chiqqanimdan faxrlanaman, dedi shtatning respublikachi senatori. Shtat vakili Jin Vuning aytishicha, odamlarning tug'ilgan joyiga qarab boshqacha munosabatda bo'lish Amerika qadriyatlariga to'g'ri kelmaydi. What it's essentially saying is, aytilayotgan narsa shuki, bu mamlakatlardan kelgan har bir muhojir, har bir odam josus, xoin va bu mamlakatlar uchun ehtimoliy agent. Bu ochiqchasiga adolatsizlik, ayniqsa Xitoydan, Erondan, Rossiyadan kelayotgan odamlarning aksariyati o'sha hukumatlardan qochgan va bu hukumatlar bilan hech qanday aloqasi yo'qligini hisobga olsak, deydi u. Texas qishloq xo'jaligi departamenti komissari Sid Millerning aytishicha, Xitoylik milliarder Janubiy Texasda havo kuchlari bazasi yaqinida shamol stansiyasi qurish niyati bilan 52 ming gektardan ortiq yerni sotib olgandan keyin qonun loyihasini ishlab chiqish bo'yicha qattiq ish boshlagan. Agar jismoniy shaxs sifatida yer sotib olmoqchi bo'lsangiz, shunchaki AQSh fuqarosi bo'ling. Lekin kommunistik partiya a'zosi yoki dushmanlarimizdan biri bo'lsangizchi? Yo'q, siz yer sotib olmaysiz, dedi Miller. Eron Milliy Amerika Kengashi prezidenti Jamol Abdining aytishicha, muammo shundaki, u xorijiy hukumatlar bilan aloqasi bo'lmagan shaxslarni ham nishonga oladi. Menimcha bu hushyorlik shaklidagi faoliyatni rag'batlantiradi. Xitoy fuqarosi yoki Eron fuqarosiga uy yoki mol-mulk sotib olishni taqiqlashim kerak. Men bunga yo'l qo'ymaslik uchun tashabbusni o'z qo'limga olishim kerak, deydiganlar chiqadi, deydi Abdi. Bunga ko'ra qonun biznes uchun ham zarar. Xitoy Texasning ikkinchi eng yirik savdo sherigi. Xitoy Texas tovarlarining uchinchi eng katta xaridori hamdir. Agar siz tadqiqotchilarga bu yerga kelib biznes boshlay olmaysiz desangiz, ular nega bu yerga kelsin? Aksincha sizni yaxshi kutib oladigan boshqa joyga ketmaysizmi, deydi qonunchi. Qonun loyihasining asosiy maqsadi Xitoydan odamlarning bu yerga kelishiga, bizning yerimizni sotib olishiga to'sqinlik qilish. Bor maqsad shu. Buni to'xtatish kerak, deydi Sid Miller. Agar loyiha Texas qonunchilik organining har ikki palatasi tomonidan ma'qullansa, gubernator Greg Abbott uni imzolashga tayyorligini bildirgan. Diana Mitchell, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun.